Qazıf deb bir musulmon odamni, pok musulmon odamni demak fahsh ishlarda ayblab tuhmat qilishlikka aytiladi. Bugungi kunda jamiyatimizda ham uchrayapti. Bilib bilmasdan tuhmatlar qilinadi. Bilib bilmasdan yosh oilalarni o'rtasida ishonch yo'qolib bir-biriga fahshdan nisbat beryapti. Alloh saqlasin. Xiyonatdan nisbat beryapti. Lekin aziz yoshlar, mana aytadigan nasihatim, avvalo qo'shgan qo'shog'ingiz bilan qo'sha qaring. Lekin turmushning mushti kelgan paytida ham tilga erk berib fahsh ishda isbotingiz bo'lmasa, turli munkar ishlarda ifk to'qimang ahli ayolga nisbatan. Yoyinki ahli ayollar ham erkaklarga nisbatan ifk fitna to'qimasin. Ming afsuski bugungi kunda axborot rivojlangan damda yashayapmiz. Telefon orqali turli kimsalar bilan gaplashlik oqibatida oilada ifklar paydo bo'lyapti. Ifklar degan fitnalar. Hali er xotinini xiyonatda ayblagan, hali xotin erini xiyonatda ayblagan, isboti dalili bo'lmasa ifkda birovni ayblamaylik azizlar. Bu ifk yomon narsa. Ya'ni fahshga nisbat berib tuhmat qilishlik.